Bolle gaan we gesalom. Bolle korotken moet zelen. Niks zieken. Tako bolle. Jinnas en slag. Ik heb het absurd gebeurd. Bolle machine. Hakket dan bombe boast. Video en dekken ze korselen. Mama niet de bitte. Tako. Ajdar tot. Toen jij kost aan ze. Bolle machine. Tako. Underground gepoegen. Lok aan ze. Diskele wasje. Jinnas boast. Korotken moet zelen. Ik zie de apon niet larg. Ik heb alles kan. Moshinani o'zi vashi bolla. Konkretni bosaman deb turibdi. Bolla. Men sizlarga hozir orqada nima borligini ham ko'rsam. Moshina poni tuning deyapman-u mana. Bolla daje bagajlarida ham vashi gap bo'lish mumkin emas. Bolla mana Marel subwoofer, Alpine Kenwood monolar qo'yilgan. Moshina bolla. Takoy jinna apparatura qilingan. Ko'rayotgan bo'lsanglar, vashi gap yo. Daje bolla eng qizig'i orqaga ham birat to'rtta kolonka qo'yib qo'yibdilar. Vo, bolaga ko'rishdi. Lekin gap yo, brat, ashaddi. Nexana tuning qildilar lekin gap yo. Orqa faralariga bitta ahamiyat bersanglar, vasha gap bo'lishi mumkin emas. Tako jinni qilib qo'yganlar. Lekin mashina qurt bo'ldi. Gurishitlarni ko'ringlar, bolalar, nima bu? Katta bonka qilib qo'ygan bolaga. Lekin gap yo. Moshina vashi zo. Karochi bolalar, bu moshinani olib bitta eng qiziq tarafini aytaman sizlarga. Videoni ko'rsanglar, qiziq tarafini bilib olasiz. Bolalar, salonlar ham takoy underground bo'yasdi. Chik bitta o'tirib ko'rsamiz. Polikla kojinni ko'rayotgan bo'lsanglar, Mercedes rul takoy trox kompanetkalar qo'yilgan. Orqalari ham poni brat Real Madridda fanat ekanlar. Bolalar eng qizig'i avtomatik korobka. Mashina vashi chotki bo'yasdi. Poni mana pultovoy upravleniya Mercedes bakoyla qo'yilgan. Navrotlari juda ham vashi ko'p. Qarchi bolalar. Sizlarga hozir bitta eng qiziq tarafini ham ko'rsatamiz. Bolalar avtomat korobkada nima motor turibdi mana. Motorni ko'ringlar. Tako Opel motor nechun-nechli o'ka? 2 litrli motor turibdi bolalar. Qarchi menimcha bu mashina yaxshi suradi, lekin gap yo'q. Men bu yerda bir balola qo'yib qo'yganlar bolalar, endi motor sistemasiga men tushunmayman. Mana tushunadigan okelar mana ko'rishingiz mumkin. Ana endi bolalar, men sizlarga eng qiziq tarafini aytaman bolalar. Qarchi shu mashina kimga qiziq bo'ldi, mana shu tuninglari. Next 2 haydaydigan okalarimizga qarchi shu tuninglari hammasi sotiladi. Chunki mashinani o'zi ham sotilyapti. Hatto mana shu tuning bo'yicha kim mana shu mashinaga qiziqayotgan bo'lsa, okamizdan mashinani olib qolsanglar bo'ladi. Kimga qiziqsa, pastki nomerga telefon qilasizlar. Agar xolasanglar, misol uchun tuninglarni yechib olsanglar ham bo'ladi. Hamma yog'i tuning. Mashina 100% tuning bo'lgan. Fara, bamper, qarchi diskka, miskka bir balola vashi ko'p. Apparatura sistemasi ham kuchli ekan bolalar, ko'rayotgan bo'lsanglar. Hamma yog'i dahshat bo'yapti. Qarchi bolalar, motor haqiqatan takoy jinni bo'yapti. Kimga qiziq bo'lsa mana sotib olinglar. Tayyor tuningli mashina. Bemalol mazza qilib Toshkent ko'chalarida surib yursanglar bo'ladi. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. Ichlariga vashi men kompot bo'ldim. Shoshilinglar bolalar. Kimga qiziq bo'lsa, pastki nomerga telefon qilamiz. Tez sotib olamiz.